Assalomu alaykum, Rashan ishqibozlari, Hisori, Kashtan ishqibozlari, aka ukalar. Video съёмка mizni biz, akalar, Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepo'g'ron qishlog'ida, ya'ni o'zimiz xonadonda olib boryapmiz. Kimga mayna qo'chqor gigantlari kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, videoga bittadan laykni bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Videoni tomosha qilyapsizlar, akalar, layk bosmayapsizlar ekan. Layk bosib qo'yinglar, xudo xohlasa bu qo'chqorni kimga kerak bo'lsa, shu tarqalishiga sababchi bo'lib qolasizlar. Lekin qo'chqor haqiqiy yiriklardan yetib keldi, linariklardan keldi bugun, xudo xohlasa. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Birinchi qo'chqorimiz, akalar, 4 tishdan 6 tishga o'tyapti. Metr plyusdagi qo'chqorimiz mana. O'ta gigantidan jonivor. Oyoq kastaklariga o'zlari bitta baho berasizlar. Qo'chqorni yirigidan boqib aka tavsiya qilaveramiz. Qo'yga qarashlari, yeb ichishlariga bir hafta kafolati bor. Orqa разрыв lari ham zo'r ekan, O'ta Dilmurod. zo'ridan jonivor, qarang mana. U tomonni ham aylantirib ko'ringchi. Mana. Jonivor o'ta yirik, gigantidan. Kuchingiz yetmayapti-yu, Dilmurodjon. Nechta sovliq bo'lsa, javob qilaveradi inshaalloh. Bir metrlarni ko'rsatingchi buni. Bo'ldi, mana metrlar ko'rsatib beramiz, ha, jonivor. Yep, mana. Mana shu metrda ko'ringaniga savdo qilaverasizlar. Metr tugadi, lekin qo'y tugagani yo'q. Mana jonivor metr plyusdagi qo'chqorimiz mana. Uzunligi ham qo'yingchi. Metr tugadi, lekin qo'y tugamadi. Jonivor inshaalloh hali yana o'sadi mana, qo'yga qo'shilgan sari o'sib boraveradi. 200 kilo bo'ladigan kerakligan ko'klar tashkil qilaveramiz. Inshaalloh 200 kilodan ham o'tadi bu hali. Qo'yni Lekin hozir sportivniy holatda. Qo'yni Bemalol qo'yga ko'rinishi. qo'shaverasizlar. Mana taglari ham. Jonivor oldi kengliklari mana. Tishini ko'rsatingchi. Mana. Tishi yangi olti tish ekan. Yangi olti tishga o'tdi. Qulog'i nechi qulog'i? Qulog'i 20. Qulog'i o'lchangan mana. Kalla kattalik hisobiga quloq kichkina ko'rinaveradi, lekin qulog'i 20 mana. Lekin qoni tozasidan haqiqiy. Biz, akalar, keyingi partiya ko'rsatishni boshlaymiz. Akalar, keyin qo'shqar o'tishdan oldin buni narxini aytib o'tmayapmiz. Narxi, akalar, 2000 dollarga xayri bor. Telefon qilaverasizlar. Доставка miz Qoraqalpoqqacha yetkazib beriladi. Hoji aka, ikkinchi partiyamizga Afg'onni liniyaligidan chiqdi mana. Afg'onni liniyaligini eshitganmisiz? Liniyaligidan keldi inshaalloh bugun mana. Toza sim junidan mana. Juni o'zi to'liq to'kilgan mana. Sheroyning o'g'li mana liniyasi, Sheroy. Sheroy liniyadan Sheroyning pryamoy o'g'li bu. Tishini ham ko'rsatingchi. Yoshlari 4 tish mana. Mana. Qo'l ko'rinadi. Bo'y-bastlarni o'lchab ko'rsatib beramiz. Mana yerda. Ko'ringaniga olaverasizlar. Mana uzunliklari mana. Ha, metr oshiq ekan, ha? Dumbarazizlari ham zo'r. Afg'onmi, Arashan, Hisori xohlaganingizni qo'shaverasiz jonivor. Jullar hali ham to'kilyapti mana juni. Junini oldirish kerak deyilmaydi, o'zi to'kiladigan variantida. Afg'on haqiqiy liniyalik tozasi mana. Pryamoy videolari bor, Qirg'iziston Bishkekda olingan videolari. Kimga yoza tashlab berilaveradi. Narxi qiziq, narxi nechi pul endi buni? Buni narxini 2000 dollarga xayri bor. Xayriga o'tib beramiz, telefon qilishaveradi bemalol. Доставка larimiz O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriladi. Akalar, videomiz shulardan iborat. Sog' salomat bo'lasizlar. Alloh sharvalaringga baraka bersin. Bittadan like deb bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar.